Xabaringiz bor 6-7 may kunlari respublikamiz bo'ylab yoqqan kuchli yomg'ir natijasida Andijon, Namangan, Surxondaryo va Qashqadaryo viloyatlarining ayrim hududlarida sel toshqinlari kuzatildi. Ayniqsa Andijon viloyati Xonobod shahrining Teyit va Xidirsha mahalla fuqarolari yig'inlarida kuchli sel kelishi tufayli 700 ga yaqin xonadon zararlangan. 2 nafar yosh bolani sel oqizib ketgan hamda ular hayotdan ko'z yumgan. Andijon va Namanganda sel kelishi natijasida yetkazilgan zararlar haqida muxbirlarimiz xabar beradi. 6-7 may kunlari Andijon viloyatining ayrim hududlarida kuchli yomg'ir yog'ishi natijasida sel toshqinlari kuzatildi. Tabiiy ofat oqibatida Andijon viloyati Qirg'iz kanali orqali oqib kelgan sel oqimlari Xonobod shahri va Qo'rg'ontepa tumanidagi 278 ta turar joylarning yashash xonadonlari va hovlisiga kirgan. Favqulodda vaziyat oqibatlarini bartaraf etish yuzasidan Xonobod shahrining Teyit mahallasi hududida viloyat hokimi boshchiligida shtab tashkil etilgan. Shtab tarkibida shahar va tuman hokimliklari, favqulodda vaziyatlar, ichki ishlar, Milliy gvardiyaning 600 dan ziyod xodimlar tomonidan transport, kuch va vositalar jalb qilingan holda tabiiy ofat oqibatlari bartaraf etilmoqda. Jarayonda hududdagi har bir xonadon egalari bilan muloqot o'tkazilib, barcha zarur yordamlar ko'rsatilmoqda. Biz kechqurun 11:30-12 da uxlaganimiz yo'q edi. Ana sel kelgan paytida bir soatcha xo'jayim bilan tomosha qilib turdik. O't balo suv balosidan asrasin deb. Birdan kelgan shu soat 4 gacha g'aflatda uyquda saharlikka turgan paytda uxlab qolibman-da. Uji og'iz yopolaraylik deb shu oshxonaning eshigini ochishimni bilaman. Suv oqib chiqdi, banklar oqib chiqdi. Oshxonamda podval bor 2 metrlik. Lampochkani qo'lima manga qiptirib solaman-da. Shu banklar oqib chiqdi, keyin xo'jayinga chiqing, suv keldi dedim. Svetlarni yoqsak, ash devorlar ko'chib tushgan, tualetlar suvga to'lgan, kataklar suvga to'lgan edi. Baqirchaqim javur-juvurdan uji mahallani baqirchaqini bolalar uyg'onib chiqdi, qo'qishma dedik. Shunda uji mashinalar kelishdi, xo'jayin ko'chaga chiqqan mashinalarda aytib kirdi. Rahmat bularga, ona mashinalarda kirib suvlarimizni tortib olishdi. Ularga shukr, hammasi yaxshi, yordam beramiz deyapti. Favqulodda vaziyatlar boshqarmasi bo'linmalari shaxsiy tarkibi tomonidan olib borilgan qidiruv-qutqaruv ishlari davomida Xonobod shahar Teyit mahallasi Qorabog'ish ko'chasida yashagan 2 nafar voyaga yetmagan fuqaroning jasadlari topilgan. Favqulodda holat bo'lganligi sababli shu harbiy qism fuqarolarga yaqindan yordam ko'rsatish maqsadida TBO signal bilan yetib kelganmiz. Shu mahallani etagidan shu oqib kelgan, oqib kelib shu mahallani etagi hisobda bir 100 metr bo'lsa, mahallani boshidagi uyni darvoza ravotini tagi bir 30-40 santimetr ochiq bo'lgan. Endi sovuq suv bilan kelib, mana shu qulib uyni ichiga kirib qolganda, endi buni hamma istadi, boshqa bo'ldi. Endi uy qulibli ekan, biroq kira olmagan. Eshik orasidan, darvozaning orasidan qarasam, shu materialga o'xshab turibdi. Endi nima ekan deb darvozadan oqlab o'tib qarasa, shu 3 yashar qizaloq ekan. Endi hamma odam g'alati bo'ladi. Avvalom birinchi o'rinda o'zining farzandi ko'z oldimda o'tdi. Endi bu narsani hech kimga ravo ko'rmaymiz. Shuningdek, elektr, suv ta'minoti, qurilish va boshqa mutasaddi korxona, tashkilot va muassasalarning 100 dan ortiq texnikalari, 500 dan ortiq ko'ngilli xodimlar, Yoshlar ittifoqi viloyat kengashi hamda Yoshlar ishlari agentligi viloyat boshqarmasi volontyor yoshlari Xonobod shahrida tabiiy ofatdan zarar ko'rgan hududda xizmat olib bormoqdalar. Favqulodda vaziyatlar boshqarmasi xabariga ko'ra, joriy yilning 6 may kuni soat 17:13 qisqa muddatli kuchli jala yog'ishi natijasida Namangan viloyatining Pop tumani hududida sel toshqini kuzatildi. Unda Vodiy va Yangobod mahalla fuqarolari yig'inining Namangan-Toshkent yo'nalishi Pungon-Namangan avtomobil yo'lining 8-, 10- va 15-16 km oralig'ida uch joydan suv yo'li oqib o'tgan hamda Angren-Pop elektrlashgan temir yo'lining 102-105 km relsining tag qismi fundamentini sel yuvish kuzatilgan. Natijada 190 nafardan ortiq fuqaro bilan harakatlanayotgan Andijon-Buxoro yo'nalishidagi poyezd qatnovi to'xtatilgan. Fuqarolar maxsus avtotransportlarda manzillariga yetkazilgan. Shuningdek, Yangobod mahallasidagi ko'prikni sel yuvish ehtimoli borligi hamda Vodiy mahallasidagi aholi xonadonlariga suv kirayotganligi ma'lum bo'lgan. Tezkor guruh Pop tuman favqulodda vaziyatlar bo'limining yong'in qutqaruv otryadi, boshqarma aloqa xizmati shaxsiy tarkiblari jalb etilib, tabiiy ofatni bartaraf etish choralari olib borilmoqda. Ko'ngilsiz hodisa joyiga zudlik bilan viloyat hokimligi va favqulodda vaziyatlar boshqarmasi xodimlari, yong'in qutqaruv qismi shaxsiy tarkibi jalb etildi. Viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi
maxsus aloqa avtomobil, qutqaruv otryadi, yong'in qutqaruv avtomobillari to'liq ekipajlari hamda 2 ta motopompa yordamida biriktirilgan. Hamkor xizmatlardan jami 101 ta texnika, 571 nafar ishchi xodimlar jalb qilingan. Ayni paytda pop elektrlashtirilgan temir yo'lning 103-106 kilometrlarida ta'mirlash ishlari olib borilmoqda. Jumladan, temir yo'l orqali yuk tashuvchi poyezd bilan 120 tonna shag'al olib kelinib, butlash ishlari bajarilmoqda. Qo'shnidor vokzaldan Namangan viloyati tomonga harakatlanish yo'lida taxminan 100 metrdagi temir yo'lni loy bosgan. Tozalov ishlari yakuniga yetkazildi. Viloyat yong'in qutqaruv otryadi tomonidan Yangobod hamda Vodiy mahalla fuqarolar yig'ini hududlaridagi aholi xonadonlaridan suv tortish ishlari amalga oshirib yakunlandi. Avtoyo'l xizmati tomonidan ushbu mahallalarda yo'llarning zarar ko'rgan hududlarini tozalash va ta'mirlash ishlari olib borilmoqda. Sodir bo'lgan suv sel toshqinida jabr ko'rganlar yo'q. Baxtiyor Mamajonov, Ibrohim Hamdamov, Yoshlar.